Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, chorva ishqibozlari. Mana bugun biz sizlarga Farg'ona viloyati Buvayda tumani, Yangiqo'rg'on shaharchasidan yosh boqma, hali qochma g'unajalarni va sigirlarimizni ahnavosini yoritib beramiz. Albatta, videolarni ko'rishdan oldin layklar bosib, qo'llab-quvvatlab qo'yamiz. Mana shu yerda savdosi bo'layotgan joylardan ko'rsatamiz. Mashina savdosi bo'layotmi aka? Yo'q. Qaysi savdosi bo'layapti aka? Menga qara, orqadagi unajining savdosi bo'lyapti ekan. Mana bo'ylari 1.15 santimetr holatida. Aka nech pulga chiqdi? Bo'yaga nech pulga chiqdi? 9 million savdosi bo'lyapti. Mana. Lekin sotilgani yo'q hali. Rossiyski so'raganlar, rossiyskini o'ta go'zallardan ekan. Bo'ylari 1.30 ga yaqinroq. Yoki balandroq. Do'stlar. Puli nech pul ekan puli? Puli nech pul ekan? Qancha aytilyapti? Aytilish bahosi qancha ekan? 1 million baho aytyapti. 20. Savdo ko'rdimi? Qancha bo'ldi aka? 20 narx aytilyapti. 13 12 yoni berida savdosi o'tiribdi ekan. Bo'lmas. Tirik vazn 350 kilo. Yana berida ekan bo'lsa kerak. Yaxshi xunajilar ko'p ekan bu bozorda akalar. Sigir qilaman deganlarga mana shu bozor kerakdi. Tavsiya berib qolamiz. O'ta ko'p ekan. Qora olayik. Yoshlari shu 1.5 yosh atrofida 1.30 atroflarida kelib qolar. 14 million narx aytyapti ekan. Savdo bo'ldimi? Aka nech pul ko'rdi savdo? Hali savdo bo'lmadi ona. 2-ta 3-ta nomer qoldirib ketamiz. Gibrid unajimiz. 1.20 25 to'rtasiga kelib qolar. 1 yosh yoni berdi. Yosh, yoshdan o'tgan bo'lsa kerak. Narxi nech bo'ldi dedingiz aka? 13 kami bor. Savdo ko'rdimi? Hali savdo ko'rgan yo'q. Bozorimiz endi boshlanyapti akalar. Bozorimiz. Hop, soatimiz 5:38 bo'ldi. Mana bu akamizda ko'proq ekan, qani. Ikkita. Narxlar nech bo'ldi ekan aka? 2 bonus bo'lishdi. Bonusi rossiyskiy. Ikkalasiga 25 baho aytilyapti. 1 yoshdan o'tgan, bo'yi 35 tepasi o'zi kerak onasi. Onasi shu atroflarda. Ikkalasiga 25 mi? Savdosi qancha bo'ldi? Ozgina kami bor ekan. 23. 23 yarmiga bitib ketadi nasiba. Uyda bormi yana? Xonadoningizda? Chiqadi aka. Uy qayerdan? Chiqibdi. Nomer qoldirasizmi? Ayting. 77. 77lik. 777. 777. 0943. Arqa taraflardan ham ko'rsatib qo'y. 9 varianti. Bitta go'zal ekan mana shu unvajlar qani. Bola o'zimiz jaydarlardanmi? Ha? Berman ekan, juda chiroyli ekan. Korpusidan golishdan o'xshaydi ekan, bosh qismidan. Xo'p, narxi nech bo'lar ekan? Lekin qora olo emasda, shunga odamni ikkilantirib qo'yapti. Narxini bilmaysizmi? Ha, sotay deganlar dadalari endi keladi ekan. Hozir ko'rsatgan unajinimizga o'xshaydi ekan mana shu. Narxi nech pul ekan aka? 15 million 500 narx aytilyapti. Bo'ylashi 1.20 25 atroflarida kelib qoladi. Savdo bo'ldimi aka? Qancha bo'ldi? 12 million 500 bo'pti. Sigir qilsa arziydigan unajilar ko'p ekan. Mana bu yerda 1 2 3 4 ta sifat darajasi yuqori unajilarni boslandi qani. 25 teparoq kelsa kerak hammasi, chunki bo'yini o'sha unajilar ekanda. Aka narxi nech bo'lgan aytyapsiz? 15 million 500 dan narx aytilyapti, kami bor ekan. Savdosi bo'ldimi? Qanchadan bo'ldi?
13 tane savdası buldum. 13. Telefon numarınız var mı? Eyt varın. 90'lık. 90'lık. 916. 75. 11. 4 diye kanka. Biz bol etken savdalarını kurganımız yok. Akalarda. Eyt etken. Maşine 12 bir tane şarit arakamız. Oldu. Zor. Satılganlardan hem mümkün derecesi kursat çıkar hareket kılığımız. Bana maaşı barakası buldu. Baraka buldu mu? Ama ne iş buldu baraka oldu? İkalası 12 yarım. No, no, bitti. Kiçkin ara ağa. Bir yaş olsa gerek o ya. Çünkü ceyde aradı. Onası bir yaş. Ötken buluş gerek. İkalası 12 milyon. Ha, kuraş çıkışını çıkarma ya. Bir yaştan ötken. 12 milyon 500 ga barak oldu ikalar. Lola kız kalıyor, uyat bir yolla bana. Kaldır kaç. Kimden egen yine? Asır, belli bir ağımız ekeler. Sat idik Allah kim egen? Sizden mi? Eke hayırdan geldim Allah. Mal Bağdat'tan geldi ekeler bana. Pullar neç bu neydi yaz? 8 milyon da 12 ya. Kiçkin 8. O kattası 12. Bana baş, en kiçkin alanı başında kapır o 5 santi para kalat dosu gerek. Sera bakanda. Harkıla gen, kalat dosu sene. Optum bahası var mı da? Kuyuk suyu ko onda etrafı da eğlense gerek diyorlar. Numeri de var mı? 90'lık oldu bu lan? 582. 59 56. Ama sıfır firmadan çıkan eken. Bereket buldu mu? Yok yok. Bereket buldan yok. Aka neç pul buldu? Kaça? Yendi. Sizden mi? Manom. Rastiz gibi mi? Üçte. Altı. Sekizte. Dokuzta yeken. Ya gidiyorum tam olarak. Bunlar neç pul lan? 18. En kımmat 18. En arzuan için. Hop. Ekeler 18 milyonda 16 milyon geçe bir yurda bunu acıla bırakın. Kaçma gel mi? Hala kaçma gel eken. Boyla öbür 30. Bilis minis atrafı da geliyor abi. Yeti balanti hem var, arıfrağı hem var, hala diye var. Başladı yeti kutu balanti eken. Sauda oldu mu? Kaçadan böyle yaptı eken? Kaça? 13 yarım. Telefonunuz var mı? Numeriniz etmeyin ekem. 90. 307. 42 97. Kodu neydi var? 90. 90. Oldu. Uyku yerde? Bağdat. Bağdat. Bağdat'a gelmemiz koyun. Bu ne mi hakem? Kısır mı? Üstü var. Yek ya kısır, üstü var, sıkırla. İkincisini tutun birincisini mi? Bitti tutun. Narkı ne için bu? 12 milyon narkı etili yaptı mı ana? Kuganı salar zor ağa hakem. Boyla bir 35. Hep bana kuraççı 4 de hakem. Sauda kancağını gördü? 9 milyon saudağını gördü. Kısmının savdanı kurdu. Yana tabi bir orası. Savda görgü uşaktırıp siz. Numeri zeytin için.
91 91lik 057 91 10 uy qayerdan Uchko'prik Uchko'prik bundan Bag'dod ko'p ekan bu yerda bering kichkina sigirlardan ham ko'rsatib ketdi shuni savdosi bo'lyapti qanchaga chiqdi amaki 5 million 600 5 million 600 akalar mana mol doktori kerak bo'lsa Arifjon ukamiz va Ahajon doktorlar ikkalasini nomerini olib qo'yaman chorva sohasida qanaqadir savollar tug'ilib qolsa bemalol aloqalashib ko'rasiz uzi xizmatlarini bu akamiz mana shu buvaydadan tepaga qarab yuradi Marg'ilongacha bu akamiz beshari tarafgacha yuradi mana shunaqa uch ko'prik holatda ikkalasi ham nomerini qo'yib qo'yaman nomerni aytib qo'ying aka 97lik 595 95 54 rahmat aka Arifjon nomerni aytib qo'yingchi 94lik 139 05 39 xizmatlarda o'zaro kelishib olasizlar chunki holatiga qarab yo'lga qarab deydi mol soniga qarab narxlar ko'tarilib tushishi mumkin to'g'rimi Arifjon ishlariga omad charchamang mana yerda Greenford xunajirlarimiz turibdi mana Greenford xunajirlarimiz egalari yo'q endi sigirlar tarafga o'taylikchi akalar sigirlar tarafga o'tdik akalar mana sigirlar savdosi bo'layotgan joylardan ko'rsatamiz bolasi buqacha ekan mana enasi yoshroqqa o'xshayapti aka nechinchi qorin ekan bu kurashchi ikkita ekan birinchi qorin nechta suti bor ekan 7-8 litr suti bor sigirni bo'yi 1.25 atroflarida bahosini nechi pul aytdingiz 16 million 800 mana savdosi bo'lib turibdi bo'g'oz ekan necha oy bo'ldi bir oy bir yarim oylik qo'yilgan holatida savdoga baraka qani kichkinalardan kattalariga qarab yuramiz sigirlarni aka baraka bo'ldimi yo'q yo'q endi endi nima ekan bu bolasi bormi o'zi hozir yakka holatda suti bor sigir deb hisoblaymiz bolasi 10ta sut 2 oylik bo'g'oz 10 litr suti bor nechinchisi bo'g'oz 8 bo'ldi aytilish bahosi nechi pul 11 kami bor 11 million kami bor 10 litr sutga savdo bo'ldimi aka savdo bo'ldimi 9 million qilishdi o'zini 9 yana topib beraverasiz so'rasa nomeringizni aytib yuboringchi 91lik kodi bilan 682 20 20 bo'ldi akamizga aloqa chiqurib mana sigirimiz savdosi qizg'in bo'lib turibdi bo'g'oz shekilli bu nechinchi qoringa bo'g'oz ekan aka ikkinchi qoringa bo'g'oz bo'yi kichkinaroq 1.20 atroflarida teskinda tug'iydi ekan nechi pulga chiqdi 12 million 500 yozma savdosi bo'lib turibdi lekin sotilgani yo'q mana bu yerda bo'g'ozlar ko'p ekan hozir bo'g'ozlardan ko'rsataylik keyin ona bola sigirlarga o'tamiz akalar layk bosmagan bo'lsangiz layklarni bostiring o'ta o'ta zo'r sigirlar chiqdi videoni albatta o'tkazmasdan oxirigacha ko'ring bu akalarda ikkita bo'g'oz ekan ikkalasi ham birinchi qoringa o'xshayapti bittasi ikkinchi qorin ekan bunisi birinchi qorin ekan necha oylik bo'ldi aka 7 oylik ikkalasi ham 7 oylik bo'ylari shu 1.25 atroflarida yangi qo'rg'ondamizmi shu yerdan ekan akalar narxlari nechi pul aytyapsizlar 18 ikkalasiga 36 million narx aytilyapti alohidaga 18 milliondan narx aytilyapti savdosi bo'ldimi aka savdosi bo'ldi aka qaysiga qancha pul berdi 4.5 bo'ldi ikkinchi qoringa 14 million 500 beribdi birinchi qoringa 14 million 800 ozmozdan bitadimi aytgan 18ga chiqarib yuboramizmi ozmozdan bitadi endi qancha qimmat sotilsa sizga yaxshi to'g'rimi lekin 1.500 000 bilan to'xtaysizmi nomeringizni aytib qo'yingchi 93lik kodi bilan 737 50-60 bo'ldi aka ishlarga omad mana bu yerda mana savdolar qiziyapti ikkalasi ham bo'g'oz ekan qancha pul berdingiz aka 30 million 500 ikkalasiga xaridorlar pul beribdi lekin savdo pishgani yo'q bu akamizni o'ta chiroyli unajini bor ekan birinchi qoringa necha oylik bo'ldi aka 5 oylik bo'libdi
Sigirni holati ham zo'r ekanlik. 1.25 sal teparoq holatda bo'lsa kerak. Aytilish bahosi qancha aka? 18 million narx aytilyapti. Savdosi bo'ldimi? Qancha? 16 million savdo bo'ldi. Sigirlarga nomer qo'yib ketaveramiz akalar. Kimga yoqqaniga aloqa chiqib bog'lanishingiz mumkin. Telefoningiz bormi aka? Aytib yuboring. 99 ning kodi bilan 848-06-10-11 juda go'zal sigirlar ko'paygan bu yerda akalar. Mana bu yerda ikkita. Bittasi ikkinchi qorimiz kerak a? Mana. Ya birmi? Ikkinchi qorim. Bunisi nechta tug'gan? 4-chi qorim. 4-chi qorim. Ikkalasi ham sizlardanmi? Ya alohida. Alohida ekan. Bu 4-chi qorim. Necha oylik bo'ldi aka? 8 oylik. Qancha sut bergan ekan oldin? 15talar sut bergan ekan. 8 oylik, yana 1 oy bor ekan. Bo'yi lekin baland, 35 tepasida olaverasiz bemalol. Narx necha bo'ldi aka? 25 so'rayapti. 25 million baho aytyapti, savdo bo'ldimi? Qancha? 25. 20 savdo bo'libdi, lekin berilgani yo'q. Qizg'in joylaridan. Rossiyskiy, birinchi qorin yoki ikkimikan? 17 million. 17 million 7.5 mi? Hamkasb bilan shetda ekan, hamkasb bilan. Uf, ana akalar. Bo'g'ozni pachkasidan so'raganlar yana bir pachka ekan. Hammasidanmi ekan? 6 ta ekan. Aksariyat bitta birinchi qorin bor ekan ichida. Ha. Birinchi qorimsin, bu ham ikkinchi qorin ekan. Hammasi ikkinchi qorin ekan. Oldiga ham 20 kun bor ekan-a. Qolganlari 8 soy shu atroflarda ekan. Ikkinchi, uchinchi qorinlar. Narxlar necha bo'ldi aytasiz? 20 dan. Har biriga 20 milliondan narx aytilyapti. Savdosi bo'ldimi? Endi. Optim bahosi necha bo'ldi aka? 17 dan bo'lsa ketdi. Dastlabki ayiz qayergacha? Toshkentgacha 17 dan bo'lsa hammasini bir joyga olib borib beraveramiz dedi. Aytilishi bahosi 20. Tanlab olari nech bo'l? 18. Yo 17 ga bo'lar. Sotildimi? Yo'q. 17 200. 17 200 kanmi? Aka nomerni aytib qo'yingchi. 94. 94lik 555 2558. Qo'yda. 7 bo'lgan nomerga hamma. Nima bo'lyapti? Bo'g'ozlardan ona bolaga o'tamiz. Bo'g'ozlarda o'sha mashhur yorvar eshillaridan ekan. Ajjana. Shoqini o'zi 1000 dollarlik mollar kelibdi-yu bu yerda, ha? Ajjana. Ekalasi ham sizga qarashdimi aka? Ekalasi ham? U qizilni parodasi qanaqa? Bo'ldi, qizil ham rossiyskiy ekan. Nechinchi qorin? 2. 1. 1-chi qorin ekan akalar mana. Xohlasa bir hafta plus minus. Bo'ldi. Kurashchilar 4 tadan lekin-a? 2 tadan ham. 2 ta 4. Rahmat jonimiz. Endi bor. Obunachilarimiz ko'paygan bu yerda. Zo'r. Rahmat jonimiz desa chiqadimi? Aha. O'p bo'ylarini aytib o'tib ketamiz. Mana kichkinasini bo'yi shu 1.40, narigisiniki 1.45 ga yaqinroq kelib qolsa kerak. Aytilishi qanchadan? Aytilishi 40 million deyapti. Kami bor. Ikkalasiga 80. Ikkoviga 80. Savdosi bo'ldimi aka? Savdosi bo'ldi. 30 dan qilyapti aka. Sizlar savdo qilyapsizlar. Qayerdan keldi? 30 dan qilyapti. Men o'zim mehmonman. Ha, bo'ldi. Ikkalasiga 30 dan pul beribdi. Mana. Omonmisiz, tinchmisiz? Go'zal ekan akalar, xonim. 30 dan savdosi bo'lyapti ekan.
Şu ekamızdan ekam, ha şekamızdan. Nomerini sorab qoyamız. Telefoningizni qoldirasizmi aka? 99. 99 kodi bilan 917 7158. Aytilgan raqamlarga aloqa chiqarasiz qani. Mana bu yerda ham chiroylilarda mana. Amaki nechinchi qornagan bu? Birinchi qornagan. Bu yerda hammasi yoshlaridan ekanda. Tez kunda tug'i degan. Aylantirib olingchi aka. Ikkita bo'lish kerak, dada. Bahosi nechi bul? Dada, nech bilyapsiz? 30 million aka. Bahosi 30 million. Anasiga. Ko'pchilik internetga chiqarsa dimlangan deydi, bo'g'oz narsalar mana. O'zi solay degani solaveradi, dimlandi, dimlanmadi degan narsa yo'q. Savdo nechi pul bo'lyapti aka, chini ko'ryapsizmi? 2 dona aka. Qani? Mana chi 2 dona aka. So'z isboti bilan deydi-yu. Savdosi qanchaga chiqdi aka? Dadam aka hozir kelib turibdi, dadam bilasiz aka, xabarim yo'q. Hali savdo bo'lmadi. Qanchalar bo'lsa berib yuborasizlar? 30 bo'lsa. Ha? 27 28. 27 28. Mo'ljal bo'ladi deb abi. Nomeringizni aytib qo'yingchi. 99. 99 lik. 033. 033. 29 24. 29 24. Sigirmi bu filmi bu deganda. Ana jonivorni qarang. Shu akamiz bo'yi ham yengil biri 60 bo'lsa kerak. O'shanda ko'rinmayapti mana qarang. Arqa tarafida. Birinchi tovush birinchi. Voy, birinchi qorin ekan. Shu voy. Tish to'rttami? Tish to'rtta. Vaqtida qochgan. Rasa voyaga yetgandan keyin qochgan ekan. Soloqli bo'ldi. Nechi kunligi qoldi buni? 20 kun, 15 kun mashinada. Sotyapsiz? Aytilish bahosi qancha ekan? 40 million baho aytilyapti. Savdosi qancha bo'ldi? Endi. Nechi pullar bo'lsa ketdi? 30 üstüge yürüse ketaveradi ekan. Aytingchi nomeringizni aka? 99 kodi bilan 475 475 0574 Sigirga shunchaki havas qo'ydik. Karabul karab. Bu hech narsa emas degan sigirlar bu yerda turibdi ekan. Egasi kim ekan buni? 200 million. Bu kamera tushmagan ekanda. Voy jonivor. Chustik Elmurodjon. Omonmisiz? Nechta? Assalomu alaykum. 2 dona sigirimiz bor. 2ta. Gap yo'q. Nechinchi qorin ular? Bunisi 2-inchisi, bunisi 1-inchisi aka. 2-inchi qoringa. Necha oylik bo'ldi? Aka tishi вообще dang 6 ta aka tishi. Tishi 6 ta. Yaldamayman. 2-inchi bo'ladi. 8-inchi oy to'ldirdimi? 8-inchi kuni 1 kun farqi bor ikkovining. Og'zingni och dedi. Hop. 8 endi yordi. Narxi nechi bo'l Elmurodjon? Aka, yaqin qilib aytaymi? 30 kami bo'l. 30 kami bo'l. Savdosi bo'ldimi? 26.5. 25. Tog'am 24. 24. Hamma cho'ntakda puliga qarab savdo qilyapsiz. Ha. Shunday. Aka 10 million so'rasa haqqi bor insonlar. Gap yo'q. Manosi nechi bo'l? 60 million kam bor ekan. 60 million kam bor ekan. Savdosi? 3.5 ga bo'ladimi? 3500 ga bo'ladimi degan ekan yo'q. Kelyapti 50 millionga yetadi aka. Nima? Avval yo'l tarab qo'ysa. Molli xo'roz vodiyda bo'ladi aka. Nomeringizni aytib qo'yingchi. 99 lik. 99 lik. 364. 364. 14 29. 14 29. Chi nechta buni? 4ta. 4ta ekan. 3.5 mingga yo'q. 60 million narxi aytilyapti. Egasini orqasidan yuradigan sigir ekanda. Ketdi egasini orqasidan. Qo'yil. Hammasi ola ekanda. Qora ola. Aka birinchi qorinmi?
Birinchi qorin. 8 oy to'ldirdi. Puli nech bo'l? 30 million. Savda qancha bo'ldi? 24.5. 24.5. 24.5. Arqalardan ham ko'rsatib qo'ying. Assalomu alaykum. Qo'y aka, omonmisiz? Adashib qoldimmi? Ay, gap yo'q. Bozorimiz bizniki, sizniki yo'q, hammamizniki. To'g'rimi? Nomeringizni ayting-chi aka. 99. 20 necha? 99. 99 lik. 974. 974. 46 21. 24 million savdosi bo'lib turibdi. Bo'ylashi 1.40. Xotirjam chiqsa kerak. Undan balandan chiqish kerak lekin. Bermay turibdi. 1 million atrofida bitadimi? Bo'yaga. Bitmaydimi? Bo'g'ozlarni tugatdik desak ham bo'laveradi. Mana shved savdosini bilib ketaychi. Mana shvedlar narx qanaqa ekan. Shvedimiz 1.35 atroflarida. Assalomu alaykum. Amaki, yaxshimisiz? Nechinchi qorin ekan? Ikkinchi qorin. Ikkinchi qorin. Kurashchi 4 ta. Aytilish bahosi qancha amaki? 22 deyapmiz. 22 million narx aytilyapti. Savdo bo'ldimi? Qancha bo'ldi? 19 million savdosi bo'libdi mana. Lekin berilgani yo'q. Bu qancha sut bergan ular? 20 ta bergan. 20 tagacha sut bergan ekan. Telefon nomerini qo'yasizmi? Xudo berdi bilasizmi? Yo, nomer aytib qo'yavering. Hozir eslamayman. Bo'ldi, bo'ldi. Bozoringiz bersin. Qani? Sigirlar taraf yurayapti. Sigirlar tarafda nima bo'lyapti ekan? Bola qunacha. Nechinchi qorin aka? Ikkinchi qorin. Suti nechta? 12 litr sutga 1.35 atrofida. Yuvoshmi? Yuvoshmi? Narxi nechi bo'l? 23 million kami bor. Yenasi bo'g'oz qisirmi? Qisir. Savdo ko'rdimi? Savdo qilyapti. Qancha? 17. 17. Savdosi bo'lyapti. Siz aytgan 18 ni pastda bitadi. 18 ham pastda bitadi. 19. 20 ni pastda. Mo'ljal 20 ni pastda ekan. Telefoningiz bormi? Aytib qo'yingchi. Bo'ldi, bo'ldi. Omad. Bolasi sementalak. Polvon kim sotyapti? 25. 25. Bunajimmi? Bola qunajin ekan, sementalon. Birinchi qorinmi? Birinchi qorin, 25 million baho aytilyapti. Suti nechta? 15 ta sutga. Sigirni bo'yi 1.40 plus minusini olaverasiz. Nechi pul ko'rdi savdo? Hali savdo bo'lgani yo'q. 25 dedingizmi? Ha? 25. Hali savdosi bo'lmabdi. Mana. Bola o'zinikimi? Buqa kuchliroq ekanda. Qaysi ano dominantli kuchli bo'lsa o'shanga tortib ketadi. Telefoningiz bormi? Yo'q-a? Bo'l. Gol ishdemmi? Ha? Bolasini yoshi kattaroq. 5 oylik bo'ldimi? 2 oylik. Qorin savoribdi, janvar 2 oylik bo'lsa. Ayoq qarang. Nechinchi qorin? 2-chi qoringa. Nechta suti bor ekan? 15 20 litr suti bor. 1.40 teparoq holatida chiqib qolsa kerak. Katta sigirlar ko'p ekan bu yerda. Aytilishi qancha ukam? Qancha? 25 kam bor. Savdosichi? Mashinasi. 21 savdosi bor. Bu ham sizlardanmi? Alohida.
Telefoningiz bor? 91. 91lik kodi bilan 323 07 01. Harodasini qanaqa deysiz buni? Golishdi. Golishdi. Bo'ldi. Golishdan ham frizi bo'lsa kerakda. Toza golishdan emas ekan. Golishdilarda mashhurida oq bo'ladi. Golishdan friz shekilli. Sütü yarı degan holat. Dimlangani yo'q. Yo'q yo'q bo'ldi bu. O'zimiz aylanib ko'rsatib qo'yamiz. Bolasi ham kattagina ekan. Yenasi bu g'ozmi qisirmi aka? Yenasini qo'yib qo'y. Sal teparoqqa tortib oling aka. Bola buni ajam. Bir oylik bo'g'oz. Suti nechta? 30 litr sutga. Bakam lekin original ekan. Gap yo'q. Yuvoshmi? Aytilishi qancha aka? 37 million narx aytilyapti. Savdosi bo'ldimi? 30 million savdo bo'pti. Bergani yo'q. Nomer qoldirasizmi? 90 862 60 2 60 90 60 ga 90 ekan da. 90 ga 60. Qanaqa ketdik? Bugungi kuchli sigirlar hali oldinda akalar. Qani eng zo'rlari qayerda ekan? Bolasi Qunajimmi bu qachami? Qunajimmi qo'yaver. Bolasi Qunajin ekan. Hali kindigi tushmayapti. Nechinchi qorin ekan? Olmay qo'yaveringlar. Ha, olmay qo'yaring dedi. Bo'ldi, uzr, eshitmay qoldi. Qotoramiz 3 kungacha turibman. Bolasi Qunajim. Qizil ola. Akalarim savdo qilyapti ekan. Nasrinasi minus tepasida ekan. Ko'rsatmay qo'yavering. Baraka bo'ldimi aka? Hop, mana shu sigirlarda savdosi bo'lyapti. Nech pul bo'lyapti? 18 million 300 savdosi bo'lyapti mana shu. Birinchi qorin. Bola qunajimmi? Bola qunajin. Bergisiga nech pul narx aytyapsiz? 25 kami bor. Bol. Nem bolasi qunajin. Ikkinchi qorin. 3. Suti nechta? 15 taga olardi. 15 ta sutga berilaveradi ekan. Savdo nech puldi ko'rdi? Savdo nech pul bo'ldi? Savdo 21 gacha ko'ryapti. 21 gacha. Ikkalasingizga qarashdi. Yo'q, u boshqa shey edi. Nomeringizni aytib qo'yingchi. 94lik. 94lik kodi bilan 843 99 89. Birinchi zarbada 18. Ha? 18mi? Birinchi zarbada 18. Hozir yana aniqlashtiramiz. Bolasi nima ekan? Novas, bufa, erkak. Savdo nechi pulga chidagila? Hali endi boshladik. 18 bo'ldimi? Shunda bo'ldimi? Birinchi zarbada 18. Yaxshi. Ikkitan bolasi. Ikkalasi? Yo'q, bu boshqa. Ular syomka qilmay turaverling. Aha, bo'ldi. Sigirlar egasi. Sement odam sizlar yig'rashdimi? Ko'rsataylikmi? Akalar taniganlar bo'lsa mana yozib qo'yamiz. Assalomu alaykum akalar. Charchamayapsizlarmi? Tanlag bosib qolsin. Chimyonimiz, ustozimiz. Ustozim men. Ustoz bo'lasiz. Ustozdan chiqasiz. Yo'q, yana. Bizni qo'llab-quvvatlab turgan obunachilarimizga o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz. 300 ming bo'ldik. Hammaga rahmat.
osh qachon deganlarga oshni xohlagan paytda ko'rishganda aytaverasizlar. Hammaga qo'ldan kelgancha osh qo'yaveramiz. Xo'p, Alloh panohida bo'linglar. O'zingizni o'zingiz uchun, qolaversa yaqinlaringiz uchun ehtiyot qiling, unutmang. Uchrashamiz. Biz hali ko'rishamiz. Salom. Akalar, shuning bilan videolarga yakun yasaymiz. Har safargi odatimizga, an'anamizga sodiq qolgan holatda yakunlashdan oldin ham bitta ko'rsatib qo'yamiz. Chunki imminni shosa kelamiz ham kimgadir kerak bo'lib qolishi mumkin degan o'yimiz bor. Mana bolasi bu qocha. Nechta tuqqan ekan aka? 3-chi bolasi sutichi. 7 litr suti bor. Sigir o'ta semiz ham emas, o'ta ariq ham emas. O'rtacha holatda, bo'ylari shu 1.25 teparoqda kelib qoladi. Narxi nech pul aytyapsiz aka? Xaridorlar juda serob shekilli. Puli nech pul ekan bo'y aka? Hay aka, akamiz siz bir. Narxi nech pul aka? Narxi nech pul dedingiz? 15.5 million bo'ladi. O, arzon sigir shetdi. 15.5 savdo bo'lyapti dedingizmi? Berilmayapti. Qanchaga bo'lsa ketdi aka? 16 bo'lsa sotaveraman. 16 ga bo'lsa, uyiga tashlab berasizmi? Tashlab beraman. Nomeringizni aytib qo'ying. 91. 91 lik kodi bilan 286 286 45 45. 5 tami. O, akamiz. 5 ta ekan akamiz. 1 2 3 4 5-inchisi qaysi? Narga. Hammasi ro'zg'or bo'lsa kirdi. Akamizni bemalol bog'lansangiz bo'laveradi ekan. Akalar hammaning chorvasiga topganiga Alloh baraka bersin. Sog' bo'ling, salomat bo'ling.